Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari va Kaliforniya qizil yomg'irchi olchang biznesiga qiziqadiganlar. Bugun mana 12-may. Hop, bugun Toshkent viloyati Parkent tumaniga chuvalchang zakazimiz bor edi. O'shalarni hozir chuvalchanglarni solish jarayoni ketyapti. Yana bundan keyin ham boshqa so'raganlar bor edi. O'shanga zichligi qanaqa bo'ladi deb bir ikkita odamlar so'radi. İ kvadratını qanchadan qilib berasiz? Kvadratı qanaqa hisoblanadi deb savol beradiganlar juda ham ko'pdi. Bitta asosiy maqsad bitta misol uchun kimdir qopda beradi, kimdir yashuvda beradi, kimdir korobkada beradi. Bitta asosiy maqsad qopini yoki bo'lmasa o'sha yashigini ko'paytirish emas. Bitta asosiy maqsad chuvalchangning zichligini o'lchash, bu soni. Endi hech kim uni jas sonini bittalab sanab chiqmagandir-ku. Sanab chiqqanlarni ham hali eshitganim yo'q. Endi o'rtacha hisoblashadi. 30 mingtadan 50 mingtagacha deb hisoblashadi. O'shaning ichida mayda tuxumlari bormi, mayda lichinkalari, katta chuvalchang, mana shunaqalar hammasi endi ichida kirib ketadi o'shaning ichiga. O'shani qilib turib hisoblashadi. Hozir o'shalarni bir ko'rsatib o'tay deb hozir sekin mamtlardan olishni boshladik. Chuvalchangiz ichiga qanaqa deb so'rganlar uchun korobkaga yoqib qo'yganim sababi endi juda ko'pchilik biladi, chuvalchangni qorong'i qilsa yaxshi chiqarib beradi zichligini. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, zichligi juda ham a'lo. Mana. Endi mana bunaqa yiriklari ham bor, mana. Yirik keseli go'nglarni ham yidimi, palaqsi bo'lib yotgan deydi, mana o'shaqalarni yuvurishadi. Mana mana shundan bo'lib ko'ramiz, mana ichidan yana chiqaveradi. Mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda shu asosiy maqsad, bu yerda qopini yoki yashigini ko'paytirish emas. Bu yerda asosiy maqsad chuvalchangni o'zini zichligini ko'proq ko'pligini ko'rsatish. Demoqchiman, endi ba'zi bular yo'q, kimdir ko'p, kimdir kam demayman, hammaniki o'zi uchun yaxshi bo'lishi mumkin. Mana mayda tuxumlari, mana yaxshilab ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham tuxumlari juda ham ko'payib ketibdi. O'zi bu yashuvni terganimga 10 kuncha turish kerak edi, 10 kundan oshib ketib qolganiga mayda o'sha katta tuxum qo'yadigan chuvalchanglar ham kirib, buning ichida hammasi tuxum qo'yib tashlashibdi. Tuxumlarim ko'payib ketib qolgan. O video davomida hozir oborib yoyayotganlarini ko'rsatamiz. Mana qanaqa ahvolda solim otganini ham ko'rsatay. Mana solim otganlari ham xuddi shunaqa. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ichlariga kirib ketibdi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, zichligi mana shunaqa maksimal darajada bo'ladi. Zakaz beradiganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar, butun respublika bo'yicha dostavkalarimiz bor, xudo xohlasa yetkazib yuborib beramiz. Hop, mana chuvalchanglarimizni olib kelib oldik. Bu yerda sal kattaroq joy qilingan ekan, hozir bu yerda yarmini ajratdik. O'zi bu yerda 60 kvadrat ekan, yarmini ajratib turib bu yoq tomoniga yana joylarini yana qolganlariga ham tayyorlab olishsa, xudo xohlasa keyingilarga olib kelib berar ekanmiz. Hop, mana chuvalchanglarimizni yoyib oldik. Endi hozir shu chuvalchang tegi kirib ketdi, chiqamikin. Tekisda mana chuvalchanglar mana o'sha tegidan chiqib ketdi. Yoyganimizdan keyin hammasi o'sha yorug'lidan qochib ketyapti. Joylari zo'r, usti yopuv angar joy ekan. Joylari katta, xudo xohlasa mana shu joylarni kattalashtirib olamiz deyaptilar. Asosan bu yerda begomiz sotishda emas, o'zimiz uchun deb aytyaptilar. Katta bog'ligi bor ekan, o'sha bog'ga ishlatamiz deyaptilar. Okay, ko'rdingiz chuvalchangni. Ma'qul keldimi? Ma'qul. Ha, xudo xohlasa. Qorib ko'ramiz. 2 gram bo'lsa, agar haftadan keyin 3 gram bo'lsa, unda ko'ramiz. Ha, xudo xohlasa, xudo xohlasa. Rozimisiz aka? Alloh barakasini bersin. Xo'mayn. Bizdan zo'rlashmanglar, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Bizda mehmon bo'lsanglar, boshqa podelitsiya qilib, boshqa o'rtoqlarga ham natijalarni ko'rsatib, ulashib qo'ysanglar, bizga bu yordam bo'ladi. Rahmat hammaga.